Başka futbolcu kılsa bilinmeydi. Lekin Krimets hatalı yol koydu ve rakibe nispeten kopal oynadı. Zarba yollan yaptı. Top gol getirdi. Penaltı. Anzur İsmailov. Karin hazır bakır bir atken futbolcu onunla turup kucakla yaptı. Saman. VAR tizimi Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida afsuski yo'q. Ha. Penalti bor 100%. Murabbiy ham qarorni bo'ldi. Dejaga tajribali futbolchi zarba yo'llandi va hisobni ochyapti. Paxtakor traktor sozi 0-1. O'zining o'yin uslubini o'zgartirishi. Alijonov xatoga yo'l qo'ydi va birgina pas bilan oldinga chiqib ketdi eronlik futbolchi. Duel Sanjar Quvvatov bilan. Ajoyib gol. Super gol. Men top darvoza orqasidan aylandi deb o'ylagan edim. Ko'rdingizmi? Quvvatovning quloq oldidan o'tib ketdi. Biz aytadimi? Mana shu yerda xatoga yo'l qo'ydi Krimets. Alijonovning xatosiga. Gol olmadi. Keyin bemalol yaqin burchak. Olib bo'lmas zarbamidi? Qaytarib bo'lmas zarbamidi? Quvvatov uchun shunaqa. Yaqin burchagini o'zi yoqdi-mi? Qarab qo'ydi ham. Lekin imkoni yo'q ekan. Hatto otilishga da ulgurmadi. Zarba kuchli va aniq yo'naltirildi. Shok holatidan chiqib ketishga ulgurmagan Paxtakor ikkinchi zarbani qabul qilib oldi va endi qiyin. Endi juda qiyin. Hojimat Erkinov qanotda to'p bilan bir o'z o'yinni hal qilish mumkin bo'lgan futbolchi driblingga ega va boshini ko'tarish kerak edi hozir. Axboriy to'pni egallab oldi. Umid yoshlardan. İki futbolchidan chiroyli o'tib ketdi Erkinov. Ammo mana bu yerda oxirgisi ortiqcha edi. Muvozanatini ham yo'qotgan ekan. Xodim Muhammad emas, doimiy mana shu holat takrorlanadi. İki futbolchi maydonga chiqadi va o'yinni kuchaytirishadi. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin hozir. Zarba yo'llash kerak. Bo'sh darvozaga kirib ketayotgan to'pni qaytarishdi hozir eronliklar. Sardor Rashidov yana o'rtaga to'pni yetkazib beryapti. Nima uchun? Yerlatib. Ibrohim Xaliyo'ldosh. Sergeyev yo'q ikkinchi qavatda. Zarba yo'llaydigan. Burchak zarbasi menimcha oxirda qizillardan chiqib ketdi. Mana shu yerdan zarba yo'llasa bo'lmasmi? Mana bu yerdachi. Kuchliroq zarba yo'llashga nima xalal berdi? Farruh Sayfiyevning chap oyog'i xalal berdi. Va jamoasini Muhammad Rizo Xonzoda. Xato qilib yuborsangiz 100 daqiqa bo'lib qoladi o'yin. Zo'r. Keran zarba kerak bu yerda. 1-2. Ehtimol qaytyapmiz. Eshitish shekilli boyagi xitoblaringizni. 1-2. Birinchi gol. O'yinga qaytdimi yo'q Paxtakor? O'yinga qaytdi, 1-2. Lekin kombinatsiya chiroyli uyushtirildi va Dragan aqlli o'ynadi. Yani Hojimat Erkinov qaytarib beradi deb o'ylanganda chap oyog'iga to'g'rilab olib, ideal suratda axboringni otiltirib, o'yinchi almashtirishlarimiz. Keyinchalik Muhiddinov va Iminov o'yinga qo'shildi menimcha. To'p yana bir bor yetkazib berdi. Axboriy to'pni qo'ldan chiqarib yubordi. Zarba aniqroq yo'llanishi kerak edi. Rashidov o'rniga Xolmatov, Sobir Xo'jayev o'rniga Muhiddinov tushirildi. Diyor Xolmatov o'sha hududda o'ynayotgan bilib turishibdi-da. Derdi yok mu? Ha. Zarba yollash kerak. Aniq zo'r. Qanday gol! Sharof Muhiddinovning super zarbasi. Endi qaytmasak ham qaytdik. Nima qildi hozir? To'r teshilmaganiga hayronman. Alijonovning goli yodingizga tushdimi? Assadga urgan? Ha, Alijonov. Uchroqliroqda. Yo'q, endi Muhiddinov o'z zarbalarini bilamiz-ku qanaqa. Sharof Nasafda ham aynan menchi shu jamoaga ham urgan yoki boshqalarga ham urgan yodimda. Uyg'onish uchun ikkita gol o'tkazib yuborish kerak ekan-da bular. Hozir boya quloqni oldidan o'tib ketgandi-yu. Bu ham endi bunda-ku reaksiya berdi. Axboriy ikki quloqni orasidan o'tdi. Zarba mukammal va kuchli ijro etildi, qoyil. Haqiqatan ham quyoncha. Bo'lar ekan-u. 2-2. Sharof barakalla. O'yinni o'ziga oldi, qidirib o'tirmadi sheriklarini. Comeback. Mayli, 82 daqiqa boshlandi. Zo'r harakat. Oxirgacha Erkinov. Erkinov! Gol! Hojimat Erkinov! Qanday reyt azizlar ko'rdingizmi? Ya oldindan bildik o'zi. Bu bunaqa reytni gol bilan yakunlamasa oxirigacha bordi. Mana bo'lar ekan u. 3-2. Bo'lar ekan-a? O'zi o'tkazish kerak ekan boshda bor-ku.
Yani Paxtakor. Avval gol o'tkazib yuborish kerak-a. Hojimat Erkinov. Qaramadi. Qoch-qochlar endi bali fishkalardan o'tadi-yu mashg'ulotlar. Orasidan o'tib qizil fishkalardan. Eren Derdiyok ham bu yerda yaxshi o'ynadi, ko'rdingizmi? Endi Erkinov. O'sha Derdiyokni boy aytdim-ku, mana bu yerda himoyachilar qo'pol xato qilishdi va bir-birlariga xalal berib qo'yishdi, ha. Xonzoda to'pga kelayotganda olaman deb. Erkinov oxirgacha bordi, barakalla. Darvozabon rasa harakat qilyapti. Hamma golda maksimum ishga solyapti, lekin top uning to'ridan o'rin olmoqda. Hisob 3-2. Paxtakor butunlay ana Hyustran qiyofasi o'zgarganmi? Bu o'zgarar ekan. Ofsayt. Yana Yegor Krimetsning xatosi, yana xato. Yana penalti. Endi Ismoilov ham, Krimets ham balki allaqachon butsani mixkilib ofsayt bor deyapti shog'i. Sariq kartochka ko'rsatildi. Jarima maydonchasi chizig'idan tashqarida bo'ldi-ku fol. Folligiga umuman shubha yo'q. Krimetsning o'zi ham fol ishlatgan deb bo'ldi. Ofsayt ham bor ekan. Yo'q, ichkarida, ichkarida. Ofsayt bormidi? Nima uchun var yo'g'a guruh bahslarida? Shunaqa deb o'ylayapmiz. 85-chi daqiqa o'tib boryapti. Zarba yo'llandi. Va, kuchli zarba bo'ldi. To'pning yo'nalishini topdi, alaman qilib ketdi. Bu zarbasi ham zo'r ekan. 3-3. Lekin ahbori ham sezib turibdi. Qo'shib berilgan daqiqalar ham yakuniga yetdi. Mana shu zarbadan keyin ehtimol Muhiddinov o'zi Chempionlar Ligasining eng chiroyli gollaridan birini kiritgan edi. Nasaf tarkibida o'ynayotgan payti yodimda. 2 yil avval buni. Ha, sharhi o'zim dedi, esimda. Hatto shunaqa o'ynaydi, to'g'ri kelib qolaman. Masofa darvozagacha 27 metr chamasi, 28 ehtimol. Darvozabonni zaif nuqtalarini o'rganib bo'lishdi menimcha butun o'yin davomida. To'g'ri yo'llasa bo'ldi deysizmi? Ha, to'g'ri yo'llab bir sapchitib yo'llasa. Qani Sharof, yulduzli onlaring. 2ta gol ursa, men o'zi match bo'ladi. Ha. Men o'zi turnir bo'ladi. 2ta gol bitta o'yinda. Va ikkalasi kuchli zarba bilan kiritildi. Yolg'on devorchi. Hamma shunga tayyorgarlik ko'ryapti. Qarang. O'zi ham Krishtianu bo'lib tayyorgarlik ko'rmoqda. Ronaldoning yaxshi davrlarini eslagan holda. Derdiyokni turib olgan joyiga qarang. Biladi, ishlangan bu narsalar. Hakam ruxsat berdi, yaponiyalik mutaxassis. Zarba. Va hakam o'yin yakunlangani haqidagi uchtagini chaldi. Zo'r uchrashuv ko'rdik. Har ikki jamoa ham asosiysi rozi emas hisobda. Va rozi. Va rozi. Bir vaqt. Chunki hech kim yutqizmadi-ku. Ha. Har ikki jamoa ham g'alaba bilan yakunlash mumkin bo'lgan o'yinni bir ochko bilan yakunlayapti. Juda chiroyli taym, juda chiroyli o'yin. Paxtakorchilarga tashakkur aytamiz albatta. Mana bunday emotsiyalarni bizga berganiga. Unaqasidan ham, bunaqasidan ham bo'ldi. Hamma voqea bo'ldi, ammo ikkita penalti va Sanjar Quvvatovning hamali. Birinchisi bo'ladi. Ha, Chempionlar Ligasi, Osiyo Chempionlar Ligasi translyatsiyasini ham boshlab oldik. Mana shunday o'yin bilan. Bo'lsa shunday o'yin bo'lishi kerak. Ertaga AGMK futbolchilarini ham Osiyoning eng kuchli klublaridan biri Al Hilolga qarshi o'yinni tomosha qilamiz. Va u yerda ham vakillarimizga muxlislik qilamiz. Muxlislik qilib sharhlanadi. Siz ishlasangiz kerak. Albatta. Shunday ko'rgan edim. Va translyatsiyamizga yakun yasash vaqti yetib kelganini aytmoqchiman. Bugun xizmatingizda Kamina Xayrulla Hamidov hamda Bobur Akmalov bo'lishdi. Chempionlar Ligasi, Yevropa Chempionlar Ligasi o'yinlari hali davom etadi. Tungi vaqtgacha uxlashga ijozat yo'q. Saharlik qo'shib qilinadi endi. Bundan boshqa choramiz ham yo'q bugungi kunda. Ertaga menda shunday holat. Ertaga yarim tunda ko'rishamiz. Yevropa Ligasining bir uchrashuvi bor va parallel o'yinda AGMK o'ynaydi. Mana shunday Osiyo Chempionlar Ligasi, Yevropa Chempionlar Ligasi, Yevropa Ligasi o'yinlari bir-biriga qo'shilib ketdi. Sizlar bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Ko'rishguncha.